podshoh shaxmatni ixtiro qilgan odamni chaqirgan ekan. Shaxmat qadimda Hindistonda paydo bo'lgan degan gaplar bor. Tagini surishtirsa, bu tarixini aniq ma'lumoti yo'q. Chaqirib podshoh so'ragan ekan, zo'r taktikaviy o'yin ixtiro qilibsan, tilagingni degan ekan. Tilagingni. Deganda 64 ta kataga bora, birinchi katakka bir dona bug'doy degan ekan. Ikkinchi katakka shuni 2 baravari degan ekan. Uchinchi katakka oldingini 2 baravari. Deganda podshoh kulgan ekan. Ja himmating past ekan. Xazina monni chaqirib turib 1-2 qop bug'doy bervorlaring bunga degan ekan. Yo'q, hisoblaysiz shohim dedi. Xazinabonni chaqirib, hisob-kitob qiladiganlarni chaqirib, xuddi shu formula bilan 64 ta katayni hisoblashgan ekan. Taxmin qilingchi qancha bo'ladi?